Ishni Allohga topshirish, uni o'ziga suyanish, uni va'dasiga ishonish, Allohning ishiga rozi bo'lish, u haqida yaxshi gumonda bo'lish, yengilligini faqat Allohdan kutish iymonning eng ulug' mevasi. Allohga tavakkul qilish mo'minning eng ulug' sifatlaridan. Tavakkul qilish degan nima degani edi? Esli odamlar ertaroq kelib, mana devorga suyangan, beli charchamayapti, beli tolmayapti. Endi suyanchig'i bo'lmagan odamning beli tolib ketadi. Mana sizlarga dehqoncha misol. Allohga ishlarini topshirgan, Allohga ishini tavakkul qilgan banda hayotda beli tolmay yashaydi. Lillahil masalul a'la. Banda ishlarning oqibati haqida yaxshi gumonda bo'lsa, har bir ishida Allohga suyansa, nimaga erishadi? Allohning himoyasiga, homiyligiga, rioyasiga, qo'llashiga va madadiga. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, bu odamning hamma ishi Allohning qo'lida. Ibrohim alayhissalom juda ham katta o'tinni to'plab gulxan yoqishdi. Ibrohim alayhissalomni oyoq qo'lini bog'lab o'tga uloqtirishdi. Havoda uchib ketyapti. Shunda Jibril alayhissalom keldida, "Alaka haja ya Ibrohim?" Ibrohim, menga bir hojatingiz bormi? Ha, ushlang, ushlab qoling demadi. U sekundlarda bo'lyapti bu ish. Havoda gaplashyapti buni. Uchib ketyapti, hozir yarim sekundda tushadi o'tga. Sizgami dedi. Sizga hojatim yo'q. Robbimga hojatim bor, ammo Robbimga aytishni hojati yo'q dedi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Ibrohim alayhissalom. Alloh taolo nima dedi? Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Ey o't, Ibrohimga sovuq va salomat bo'ling dedi. Nima uchun? Hasbunallohu va ni'mal vakil degani uchun. Mushriklar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni va sahobalarni qo'rqitib odam yuborishdi. Katta qo'shin ustinglarga to'planib kelyapti. Bu Uhud g'azotidan keyinlar 3 kun o'tib Rasulullohni qo'rqitgani, sahobalarni qo'rqitgan odam yuborganda Rasululloh aytdilar: "Hasbunallohu va ni'mal vakil." Bizga Allohning o'zi kifoya, u vakillikka o'ta loyiqdir. Natija qanaqa bo'ldi? Shu oyatning davomini qarang. Fanqalabu bi ni'mati minallohi va fadl. Bas ana shu yurishdan biron noxushlik yetmay Allohning ne'mati va fazli bilan qaytdilar. Birodar, hasbunallohu va ni'mal vakil deyishni o'rgan. Yuragingdan chiqsin, ishonib turib ayt. Odam bolasi dunyoda yashar ekan, albatta xavotirga, mashaqqatga, vahimaga, qo'rquvga duch keladi. Bularning hammasini oldida sobit turishlikka insonning toqati yetmaydi. Chunki inson ojiz, inson zaif qilib yaratilgan. Va xuliqal insanu zaifa. Inson ojiz qilib yaratilgan. Demak, inson ojiz. Ammo u Robbisiga tavakkul qilsa, Alloh meni qo'llaydi deb iymoni komil bo'lsa, ishini Allohga topshirsa, holi tamomiy yaxshi tomonga o'zgaradi. Kelayotgan qo'rquvlar, hodisalar, voqealar, halokatlar bandani ezib qo'yadi. Shunda unga bitta yo'l qoladi. Hasbiyallohu va ni'mal vakil deydi. Meni hisobim Allohning qo'lida, u naqadar zo'r vakildir. O'zi shunaqa bir musibat tagida qolgan odamni boshqa nima chorasi ham bor? Nima chorasi ham bor? Agar birodar haqiqiy mo'min bo'ladigan bo'lsang, yolg'iz o'zini o'ziga suyan. Alloh taolo aytayapti: "Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Agar sizlar mo'min bo'lsanglar, Allohning o'ziga suyaninglar. Akangizga emas, tanishingizga emas, pulingizga emas, qandaydir kuchliroq aloqalaringizga emas, Allohga suyaning. Agar mo'min bo'lsangiz, shart qo'yapti. In kuntum mu'minin. Agar mo'min bo'lsanglar. Mana tarixni qarasangiz, Allohga tavakkul qilishlikni misollari to'lib yotibdi. Allohga haqiqiy tavakkul qilganlarda Alloh qanday qo'llaganini qarang. Hojar ona emiziklik Ismoil o'g'li bilan Bakkada qoldi. Ibrohim alayhissalom qo'yib ketdi, Allohga tavakkal deb qoldi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi Hojar ona. Ojiza ayol, qo'lida emiziklik bolasi, hali Makka shahri yo'q, sahro. Shunday qo'yib ketaverdi. Qolaverdi. Idan lan yuzayyana. Alloh bizni zoyi qilmaydi dedi. Nima berdi Alloh taolo Hojar onaga? Zamzamni berdi. Musa alayhissalom onasi, u ham ojiza, zaif ayol. Fir'avn hukm qilgan. Banu Isroildan tug'ilgan har bitta o'g'il bolani, o'g'il chaqaloqni so'yilsin. Istab yurib, uyma-uy so'yishgan. Qanaqa bir sharoiti bor, qanaqa bir chorasi bor bu ojiz ayolni? Daryoga borib, sevatga solib oqizdi. Hasbunallohu va ni'mal vakil dedi. Nima bo'ldi? Fir'avnning qasriga borib, Fir'avnning bolasidek katta bo'ldi. Mana shu Musa alayhissalomni qatl qilish uchun chaqlangan qilichlar, pichoqlar, xanjar, nayzalar Musa alayhissalomning himoyasida, xizmatida turdi. Onasini uyiga olib borib keladigan bo'ldi, Fir'avnning xonadonining bolasi bo'lganligi uchun. Chunki Alloh taologa birodarlar qiyin narsani o'zi yo'q. Shuning uchun birodar, agar qiylangan bo'lsang hayotda, mashaqqatlar ezib tashlagan bo'lsa, dod devorgin kelayotgan bo'lsa, shu muammodan chiqishni xohlaysanmi? Albatta xohlaysan. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma narsani ishi, hukmi o'zini qo'lida bo'lgan Allohga topshirishingni, uni o'ziga tavakkul qil. Seni shioring hasbunallohu va ni'mal vakil bo'lsin. Allohni o'zi kifoya bizga, u vakillikka o'ta loyiqdir. Puling ozayib ketdi, davlating kamayib ketdi, qarzga botib qolding. Hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Ishing yurishmayapti, qayoqqa borsang eshiklar yopiq, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Dushmanlarda xavotir ko'payib ketdi, taqdir, tuhmatlar ko'payib ketdi, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Robbimni o'zi bizga kifoya va u naqadar yaxshi vakildir. Shaytoniy hiylalar, shaytoniy hujumlar ustingga bostirib kelib qolsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Chunki shaytonning hiylasi Allohga tavakkal qilgan bandalarga o'tmaydi. Qaytarib aytaman, Allohga haqiqiy tavakkal qilgan odamga shaytonning makr hiylalari o'tmaydi. Astagfirullah. Inna ibadi laysa laka alayhim sultonun va kafa bi robbika vakila. Mening iymon e'tiqodli bandalarim ustiga esa sen uchun hech qanday saltanat hukmronlik bo'lmas. Parvardigoringning o'zi yetarli qo'riqlovchidir. Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishidan bosh tortdi. Jannatdan quvildi, la'natni oldi va Alloh taolodan qiyomatgacha o'lmaslikka izn so'radi. Alloh izn berdi. Iblis nima dedi? Endi mana shu odamni deb turib la'nati bo'ldi, mana shu odamni deb turib jannatdan quvildimmi? Endi men buni zurriyotini hammasini to'g'ri yo'ldan adashtiraman dedi. Oldidan orqasidan kelaman, o'ngidan so'lidan kelaman, ustidan ostidan kelib juda ko'pchiligini adashtiraman, juda ko'pchiligi seni to'g'ri yo'lingda bo'lmaganligini ko'rasan dedi. Alloh taolo nima dedi? Meni e'tiqodli iymonli bandalarim ustida senga hech qanday hukmronlik yo'q dedi. Shuning uchun hasbiyallohu va ni'mal vakil degan narsa qalbingdan chiqsin. Rostakamiga Allohga tavakkul qil, shaytonning makr hiylalari ham senga zarar qilmaydi. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning o'zi yetarlidir. Qarangda, bir muammoingiz bor. U yoqqa yurdingiz, bu yoqqa yurdingiz, eplolmayapsiz. Shunda bir siz ishongan, sizga yaxshilikni ravo ko'radigan, gapiga javob beradigan, seriyozniy odam, bo'ldi men qilib beraman, ketavering dedi. Bo'ldi ketavering, men to'lab qo'yaman ishingizni dedi. Biz aytganda ishonchli odam, omonatdor odam, gapiga javob beradi. U haligi har xil qalanqasaq emas va sizga yaxshilikni ravo ko'radi. Bo'ldi ketavering, to'lab qo'yaman, xotirjam uxlavering desa, bitta odam sizga ishingizni hal qilib beraman desa, uje nima bo'lib qolasiz? Xotirjam bo'lib qolasiz-a? Ha, o'lib qolishi mumkin. Fe'li aynib qolishi mumkin. U mansabidan ketib qolishi mumkin. Bitta shunaqa ojiz banda ishingni men to'lab beraman desa, xotirjam bo'lasiz u. Hamma ish o'zini qo'lida bo'lgan Alloh ishingni menga topshir, o'zim bitkazib beraman desa, ishona olmaysizmi? Bizning muammoimiz shunda-da. Mana Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu hadisini o'qidik, zikr haqidagi darsimizda. Ya Rasululloh dedi. Bir kunda qiladigan duolarimni qanchasi sizga salovatga aylantirib qo'yay? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi dedilar Rasululloh. Duolarimni 3dan 1ini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga shuncha yaxshi. Yarmini sizga salovatga aylantirib qo'yaymi duolarimni? Qancha ko'p bo'lsa o'zingga yaxshi. Imom Termiziydan bu hadis. Unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duolarim sizga salovatga aylanadi dedi. Faqat sizga salovat aytaman dedi. Rasululloh aytdilar, unday bo'lsa gunohlaring mag'firat qilinib, g'amlaring hal bo'lar ekanda dedilar. O'sha darsda o'tganimizdan beri salovat tinmasdan aytayotganlar, qo'l ko'tarib qo'yamiz. Bu darsda qatnashganlarda endi. Bir 10 tadan ko'proq odam o'tiradi darsda. Ashlar ishona olmayapti-da qolganlar. Qanday? Salovat aytsanglar problema hal bo'lib ketadimi? Mana masalan hozir ish yurishmayapti. Undan ko'ra bitta ish bergan yaxshi emasmi? Masalan qarzim bor. Tursa salovat aytib o'tirsam, endi seniki ijobat bo'lmaydi. Mana kam deganda 400 ta 500 ta odam masala eshityapti-ku kunda kelib. Qarang bir 50 ta odam yo'qda, 10 tadan bitta odam qo'l ko'tara olmayapti. Endi ayb kimda ekan? Ha, hayotda osuda, xotirjam, sakinat bilan yashaolmayotganingizga sabab nima ekan? Ishonmayapsiz, birodar. Qanday? Prosta salovat aytsa hal bo'ladimi? Bilmadim. Unda gunohlaring mag'firat bo'lib, g'amlaring hal bo'lar ekanda deyaptilar Rasululloh. Tilingiz bekor qoldi, salovat ayting-da. Ayting-da, ishona olmaysizda. Shuning uchun aytyapmiz, haqiqiy tavakkal qilganga beriladi bu narsa, hammaga emas. Modomiki hayotni beradigan ham, oladigan ham Allohning o'zi ekan. Rizqni berib, man qiladigan ham o'zi ekan. Endi nima uchun boshqalardan qo'rqib, boshqalardan umid qilasan, birodar? Nimaga qo'rqasan birodardan? Ustingga kelayotgan ko'p g'am va tashvishlar, birodar, anduhlar nima sababdan kelyapti bilasanmi? Sen hech ham o'ylamagansan bu narsani. Gunohlar deysizlar, taqvoimiz yo'qligi deysizlar, namozga beparvoligimiz deysizlar, lekin bu narsani bilmaysizlar. Nimaga shu muammolar kelyapti bilasizmi? O'zingga o'xshagan odamdan umid qilishliging, o'zingga o'xshagan bandaga suyanishliging, unga laganbardorlik, unga tilyo'g'onalik qilishliging. Shu sababdan ustingga musibatlar keladi. Odamga suyanganligi uchun problema keladi ustingga. Bunaqa qilma birodar. Chunki u sen umid qilib, undan yaxshiligini umid qilib, undan foyda kelishini umid qilib, unga sen laganbardorlik qilayotgan odam ham senga o'xshagan odam. U ham ojiz banda. Shuning uchun Allohning o'zidan umid qil, faqat Allohning o'ziga suyan. Shunda ko'p muammolardan qutulasan. Psixologik muammolardan, ta'madan, laganbardorlikdan, patqalimlikdan va nimadan? Puldor odam kelsa ikki bo'kilib turadi. Pisand qilmaydi senda qani. Sen Allohdan kutgunda, senga mansabdormi, puldormi bir xil bo'ladi. Tekkiz muomala qilasan. De qimmat mashinada, qimmat kiyim bilan kirib kelsa, qimmat telefon bilan. U savdo qilsa, qilmasa qulluq qilasiz, aka keling deysiz. Prosta ko'rib chiqib ketadi. Endi bunday qo'li kaltaroq, yupurroq odam kelib turib, sizga falon pulli savdo qilsa ham bunday turasiz sizning oldida. Yana bir muhim narsa, inson bir narsaga erishishligi uchun sabablarni qilish kerak. Sen maqsadingga yetishlik uchun ikkita sabab kerak senga. Bittasi asliy sabab, bittasi tayin qilingan sabab. Asliy sabab, tayin qilingan sabab. Asliy sabab bu Allohning xohishi. Tayin qilingan sabab sen qilishing kerak bo'lgan ishlar. Shu ikkalasi bo'lsa, seni maqsading ro'yobga chiqadi. Qog'ozni kuyishiga olov sabab. Ko'katni o'sishiga suv sabab. Qon oqishiga pichoq sabab. Kunni isishiga oftob sabab. Bular bor yo'g'i sabab. Qaranglar, olov, suv, pichoq, oftob sabab. Bular biz xohlayotgan ishni qilib bera olmaydi. Balki u narsani Allohning xohishi beradi. Dalil. Ibrohim alayhisalomni yoqib yuborishligi uchun mushriklar katta gulxan yoqishdi. Sabab bor. Oyoq qo'lini bog'lab otishdi. Sabab bor. O'tga tushdi. Kuydimi? Demak, o't kuydirmas ekanda. Allohning xohishi kuydirar ekan. O't bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Ibrohim alayhissalom o'zini o'g'li Ismoil alayhissalomni qurbonlikka yotkizdi. Oyoq qo'lini bayladi, yuzini yerga tegizdi, tomog'iga pichoqni qo'ydi, tortdi. Ismoil alayhissalom so'yilishi uchun hamma ish qilindi. Pichoq kesdimi? Demak, pichoq kesmaydi ekan. Allohning xohishi kesar ekan. Pichoq bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. Yunus alayhissalom qavm u kishini halok qilishligi uchun dengizga irg'itishdi kemada. Baliq yutib olib tushib ketdi dengiz tagiga. Dengizda tagi, Baliqni qorni, havo yo'q. O'lishlik uchun hamma sabab qilindi. Yunus alayhisalom o'ldimi? Demak, havoni yo'qligi o'ldirmas ekan. Havoni yo'qligi faqat sabab ekan. Kim o'ldirar ekan? Allohning xohishi o'ldirar ekan. Musa alayhissalom Misrdan ana shu 600 ming yahudi bilan chiqdi, qochib. Dengizni oldiga keldi. Orqadan Firavn qo'shini bilan yetib keldi, qirib yuborishligi uchun. Agar yetib kelsa, haqiqatan qirib tashlaydi. Lekin kim xohlasa qirib tashlaydi ular? Kimni xohishi bilan bu ishga qodir bo'ladi? Lekin Alloh xohlamadi buni. Aksincha shu zolimlarni o'zini halok qilishini xohladi. Bironta odam yerdan bitta tosh olib Firavnning qo'shiniga otgani yo'q, Banu Isroilning ichidan. Ular hech narsa qilmadi. Endi Allohning xohishi bo'luvdi, dengiz o'zi cho'ktirib qo'ydi. Tushunarli birodarlar, pichoq kesmaydi. O't kuydirmaydi. Suv cho'ktirmaydi. Alloh qiladi bularni. Siz bilan biz qilayotgan ishimiz bor yo'g'i sabab. Firavnning halok bo'lishiga alohida e'tibor bering birodar. Bu qissada bandalar qilish kerak bo'lgan bitta sabab yo'q. Alloh xohladi, tamom bo'laverdi. Ibrohim alayhissalomni odamlar o'tga tashashdi, sababni qildi. Ismoil alayhissalomni tomog'iga pichoq tortildi, inson sababni qildi. Yunus alayhissalomni tashlashdi. Bularning hammasida sabab bo'lib turib bo'lmadi. Sababni qilsa ham bo'lmadi natija. Ammo Firavn ishida sabab bo'lmasa ham bo'ldi. Kim aytgani bo'lar ekan? Kim aytgani bo'lar ekan? So'ranglar kattalardan. Bolam bezillamadi, Xudo aytgani bo'ladi deydi. Shuning uchun birodar, xotirjam bo'l. Biroq qo'rqitsa qo'rqib ketma. Biroq yaxshi narsani va'da qilsa ishib ketma. Ular hech narsa qila olmaydi. Agar Alloh bir ishni xohlasa, sababni ham kerak yo'q ekanmi? Astagfirullah. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Alloh bir ishni xohlasa bo'lishini, shu ishga bo'l deydi, bo'ladi. Sabab ham kerak emas. O'shuning uchun Allohdan qolmang birodar. Allohga tavakkul qiling. Qoida. Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobarin, birodar, Allohga suyanishing, Allohga tavakkul qilishing qanchalar kuchli, quvvatli bo'lsa, seni saodating ham shunga yarasha bo'ladi. Agar Allohga suyanishni bilmasang, Alloh bilan himoyalanishni bilmasang, shunga yarasha baxtsiz yashayverasan. Chunki Alloh taolo aytadi, astag'firu billah, ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Xoliq subhanahu va taolo aytayapti. Siz bilan biz yaratgan zot aytayapti. Bizni nima baxtsiz qilish, nima baxtsiz qilmasligini biladigan zot aytayaptiki, ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Albatta Allohning do'stlariga biron xavf va xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Inson Allohning do'sti bo'lsa, tavakkul qilib turib, unga g'am qayg'u bo'lmaydi dunyoda. Qo'rqma birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamagan bo'lsa. Shuning uchun birov qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni olib tashlayman desa, va desa, qo'lingdan kelgan sabablarni qilgin-u, hasbunallohu va ni'mal vakilda. Xotirjam bo'l. Bu yog'i nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Birov senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Birov senga zarar yetkaza olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun seni yuragingni siqadigan bir xavotirli xabar kelsa, seni qo'rqitadigan bir so'z kelgan bo'lsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Abbosni o'zining ulovlariga uchqashtirib olib, yosh bola ekan, bir qancha narsalarni o'rgatdilar. Ya g'ulam inni uallimuka kalimat. Ey bola, men senga bir qancha so'zlarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, Alloh seni saqlaydi. Alloh aytgandaqa bo'l, Alloh saqlaydi. Allohning haqlarini saqlagin, uni doim qarshingda topasan. Qachon muammoing bo'lsa Alloh hal qilib beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra. Ko'mak tilasang, Allohdan tila va bilginki, butun ummat senga biron bir foyda yetkazish uchun jamlansa, ular senga faqatgina Alloh yozgan foydani keltira oladi. Butun ummat. Agar butun ummat senga zarar yetkazishlik maqsadida to'plansa, ular Alloh yozganidan oshiqcha zarar yetkaza olmaydi. Chunki seni ustingga keladigan yaxshi yomon kunni yozgan qalam ko'tarildi, sahifalar quridi, ish bitdi. Abu Bakr Siddiq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilib, Savr g'orida o'tirishar edi. Rivoyatlarga qarasak, o'rgimchak to'r solib qo'ydi. Bir kaptar kelib yotib oldi shu yerga. Mushriklar o'shagacha chiqishdi. Qarang, bironta sababni foyda qilmadi. Rasululloh hijrati uchun 10 ga yaqin sababni qildilar. Shimolga qaramay yurmasdan janubga qarab yurdilar. Kechasi chiqdilar, qo'ylarning izlari bilan tuyani izini yopishdi, g'orga kirib 3 kun o'tirishdi. Hamma sababni qildilar, ammo bu sabablarning bittasi foyda qilmadi. Quraysh baribir topib chiqdi shu yerga. Chiqishdi, Abu Bakr Siddiq va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning oyog'ini ko'rib turishibdi. Shunda Abu Bakr Siddiq yig'ladi. Nimaga yig'layapsiz, Abu Bakr? Ya Rasululloh, agar hozir oyog'ini tagiga qarasa ko'rib qolardi dedi. Robbisini va'dasiga tamomiy iymoni komil bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam, haqiqiy tavakkulchilarning ustozi bo'lgan Muhammad alayhisalom, "Ya Abu Bakr, ma zannuka bi ithnayn Allohu salisuhuma" dedi. Uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanaqa gumondasiz dedi. O'rgimchakda to'r to'sdimi? Dunyodagi eng nafis parda shumi? Eng nafis to'siq shumi? Alloh xohladi shu o'rgimchakda to'g'ri sabab bo'ldi. Ammo payg'ambarimiz qilgan hech qaysi sababi foyda qilmadi. Shuning uchun birodar, seni sababing maqsadingga yetkazmaydi. Allohning xohishi yetkazadi. Allohning xohishi qachon bo'ladi senga foydasi? Hasbunallohu va ni'mal vakil desang. Qarang, shu yerda bitta sabab qoluvdi. Rasulullohga va Abu Bakr Siddiqqa. Bitta sabab qoluvdi. Qaysi sabab edi qilish kerak edi ular? Oxirgi sabab edi. Nima edi? Allohning va'dasiga ishonib jim o'tirish edi. Oxirgi sababni ham qildi, Alloh taolo saqladi. G'orda oldidan qaytib ketishdi. Shuning uchun birodar, hamma hisob kitobni qilasan. Свет o'chib qolsa движок, mana mikrofon ishlamay qolsa manovi, ona qori kelmay qolsa manovi, hamma sabablarni qilding, baribir bo'lmadimi? Endi nima deyishing kerak? Nima deyish kerak shunda? Alloh shuni taqdir qilgan ekan, bo'ldi. Biz sababini nima qildik? Xotirjammisiz? Haqiqiy tavakkalchi qanaqa bo'ladi? Mana endi shu savolni so'raylik o'zimizdan. Men har safar hasbiyallohu va ni'mal vakil, hasbunallohu va ni'mal vakil deyapman. Allohga tavakkal deyapman. Men haqiqiy tavakkulchimanmi? Haqiqiy tavakkalchi inson qanaqa bo'ladi? Sababni puxta qiladi. Xuddi tavakkal qilishni bilmaydigan odamdaqa faqat sababni qiladi. Keyin sabablarni zo'r qilib qo'ygandan keyin sabab qilmagan odamdaqa Alloh o'zingga topshirdim deydi. Haqiqiy tavakkulchi qanaqa bo'ladi? Sababni zo'r qildi. Keyin sababni qilmagandaqa Allohga tavakkal dedi. Endi undan keyin qanaqa ish bo'lsa ham endi u rozi. Shu odam haqiqiy tavakkulchi. Hamma sababini qildim-u domla. Tavakkalni ham qildim-u domla, bar bo'lmadi-yu. Sen tavakkalchi emas ekansan. Chunki haqiqiy tavakkulchi qanaqa natija bo'lsa ham undan rozi bo'ladi. Endi so'rayinchi o'zingizdan, siz haqiqiy tavakkulchi ekansizmi? O'shuning uchun ulamolar aytishadi, tavakkul 3 xil bo'ladi. Birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozilik, uchinchisi muhabbat. Birinchisi shikoyat qilmaslik, bu sabr darajasi deyiladi. Zohid insonlar sabr qiladi, shikoyat qilmaydi. Ikkinchisi rozilik. Bu Allohning taqsimiga, Allohning bergan kuniga rozilik. Bu sodiqlarning tavakkuli. Uchinchisi muhabbat. Allohning qilgan ishini yaxshi ko'rish, garchi sizga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Bu anbiyolarning tavakkuli. Tavakkulning birinchisi shikoyat qilmaslik, ikkinchisi rozi bo'lish, uchinchisi yaxshi ko'rish. Endi tavakkulning samaralari. Mana endi nima bor bizga tavakkul qilsak, birodarlar? Birinchidan Allohning muhabbati bor. Innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkulchilarni yaxshi ko'radi. Agar Alloh seni yaxshi ko'rgan bo'lsa, yutdi ikki dunyoda. Keyingi foydasi, rizqing keng bo'ladi. Hozir 99% odamning g'ami shu pul topishda, to'g'rimi? Ha, pul topishda. Rasululloh aytadilar, agar sizlar Allohga haqiqiy tavakkul qilganinglarda, Alloh sizlarning rizqinglarni xuddi qushning rizqini bergandek berar edi. Qush ertalab uchib chiqib ketadi, qorni och, kechki payt albatta qorni to'q keladi. Och qolmas ekan qush, birodarlar. Uni hunari yo'q, do'koni yo'q, sababi yo'q, uchib chiqib ketishinglar bor. Qush albatta qorni to'yib kelar ekan. Agar sizlar chinakamiga haqiqiy tavakkul qila olsanglar, qushni qornini to'yg'izgandek to'yg'izadi Alloh deyapti. Tavakkulning yana bitta samarasi shaytonning vasvasasidan omonda bo'lasan. Hamma qo'rqib bo'layotgan ishlardan vahimaga tushganda xotirjam turasan. Innahu laysa lahu sultonun alal ladina amanu va ala robbihim yatawakkalun. Albatta iymon keltirgan va yolg'iz Allohga tavakkul qiladigan zotlar ustida shayton uchun hech qanday saltanat yo'q. Vasvasadan omonda bo'lasan. Jannatga behisob kirasan. Payg'ambarimiz aytadilar, meni ummatimdan bo'lgan 70 ming kishi bor, ular jannatga hisob kitobsiz kirib ketadi. Sahobalar, ular kimlar ya Rasululloh deyishdi. U zot javob berdilar, o'zlarini kuydirmagan, kuydirib davolamagan, ruqya qildirmagan va Allohga tavakkul qilganlar dedi. Haqiqiy tavakkul qilgan odam jannatga hisob kitobsiz kiradi deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tavakkulning yana foydalaridan insonni azizlikka boshlaydi. Chunki meni ishim Allohning qo'lida. Alloh rizqimni yetkazadi. Alloh foydani ham, zararni ham o'zi beradi degan odam xo'jayin uni xor qilsa ko'tarmaydi. Biroq qo'rqitsa qo'rqmaydi. Alloh rizqni bitta eshigini yopsa, ikkinchisini ochadi, bitta shart izzat nafsi bilan chiqib ketaveradi. Kim Allohga suyansa, bas albatta Alloh g'olib va hikmatlidir. Tavakkulning yana samaralaridan haqiqiy tavakkul qilayotgan bo'lsang, bu seni qalbingda iymonni chin rost ekanligini dalili bo'ladi. Va alallohi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Agar sizlar haqiqiy mo'min bo'ladigan bo'lsanglar, Allohga tavakkal qilinglar. Tavakkulning samaralaridan ishingni tuzatadi, ahvolingni o'nglaydi, fitnalardan, musibatlardan to'sadi. Haqiqiy tavakkul qilishlik, birodar, duolarning ijobat bo'lishining sababi. Haqiqiy tavakkul qilishlik maqsadingga olib boradi. Haqiqiy tavakkul qilishlik seni ikki dunyoda saodatli qiladi. Ana shu tavakkulga Imom Buxoriyda keltirgan bir hadisni hikoyasini aytib beraman. Rasululloh aytadilar, Banu Isroildan bo'lgan bir kishi boshqa bir Banu Isroillik kishidan 1000 dinor qarz oldi. Qarz olayotganda qarzni berayotgan guvoh keltir dedi. Hali qarz olayotgan Allohni o'zi guvoh dedi. To'g'ri ayting dedi. Menga kafil keltir dedi. Allohning o'zi kafil dedi. To'g'ri ayting dedi. Ma'lum vaqtda berishlikka 1000 dinorni qarz qilib berdi. Haligi odam molni oldi, dengizga o'tirib ketdi tijorati bilan. Pul berish kerak bo'lgan vaqt kelgan paytda 1000 dinorni oldida dengizni bo'yiga keldi. Boyaga odam tomonga ketadigan kema bo'lsa berib yuboraman deb. Lekin kema bo'lmadi. Shunda nima qildi? Bir katta yog'ochni oldi, ichini o'ydi, dinorlarni soldi, yamadi, dengizga uloqtirdi. Nima dedi? Parvardigor, o'zing bilasan, palonchidan 1000 dinorni qarz olganman. Kafil keltir deganida seni kafil deganman. Seni kafilligingga rozi bo'ldi. Guvoh keltir dedi. Allohning guvohligi yetadi dedim, unga ham rozi bo'ldi. Men pulni jo'natgani kema qidirdim, ammo topmadim. Mana endi mana yog'ochning ichidagi pul senga omonat, dedi, dengizga tashlab qaytib ketdi. Allohga o'ziga tavakkal qildi, 1000 dinorni yog'ochga solib dengizga tashlab yubordi. Va'dalashilgan vaqt keldi, haligi pulni bergan haqdor dengizni bo'yiga chiqib turibdi, kelishini kutib. Kema yo'q, bir payt g'o'la sohilga chiqib qoldi. Haligini ko'rdida, ha o'tin bo'lar, yaqarmada olib borib turib, yorug'ni ichidan tillasi chiqdi, haligi odam yozgan maktubi ham chiqdi. Endi narigi odam keyinroq yana boshqa 1000 dinorni olib turib, qarzni to'lagani keldida uchradi haligi odamga. Men sizga vaqtida haqingizni beraman deb kema istab chiquvdim, bo'lmadi. Mana endi ko'tarib keldim deganda seni yuborgan omonatingni Alloh yetkazdi menga dedi. Haligi 1000 dinorni olib, qo'lidagi bilan qaytib ketaverdi. Yog'ochni ichida omonati keldi. Nima uchun keldi? Nima qiluvdi? Bandani saodatga yetaklaydigan eng katta narsa, eng katta sabab Allohga tavakkul qilish. Unga suyanish, uni himoyasi bilan chegaralanish. Binobarin Allohga suyanishi va tavakkul qilishi qanchalar quvvatli bo'lsa, bandaning saodati ham shunga yarasha bo'ladi. Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Ogoh bo'lingiz kim? Albatta Allohning do'stlariga biron xavf va xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaslar. Dunyoda g'amgin bo'lmaysan, birodar. Dunyoda mahzun bo'lib yashamaysan, o'kinmaysan, g'amgin bo'lmaysan agar Allohga haqiqiy tavakkul qilsang. Qo'rqma, birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamasa. Biroq qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni olib tashlayman desa, bularga parvo qilma. Qo'lingdan kelgan sababni qilginda, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Bu yog'i nima bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi. Biroq senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Biroq senga zarar keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun sen ustingga qo'rquv, xavotir kelsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degin. Bismillahirrohmanirrohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Islom qarzni o'z vaqtida ado etishni farz darajasidagi mas'uliyat deb biladi. Qodir bo'lib turib inson qarzini berishlikka, bermasdan cho'zib yurishligi zulm deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Mutlul g'oniyyi zulmun." Boyning cho'zib yurishi zulmdir. Ya'ni shu qarzini uzib qo'yishlikka yarasha puli bor, berib qo'ysa bo'ladi, lekin bermay yuribdi. Mana shu odam zulm qilayotgan bo'ladi. Boyning qarzini to'lamasdan cho'zib yurishligi zulmdir. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh aytadilar: "Xoyrun nasi ahsanuhum qadoan." Odamlarning eng yaxshisi qarzini chiroyli ado qiladiganidir. Xo'p, insonchilik, zarurat uchun qarz bo'ldi, xullas qarz bo'ldi. Imkon bo'ldimi, darrov uzishlik kerak. Qo'lida turib bermayotgan odam zulm qilayotgan bo'ladi. Ajib narsa shuki, bir odamning ikkinchi odamdan qarzi bo'ladi. Haligi haqdor odam badavlat odam bo'ladi. Shu qarzdan qutulib olsin deb turib, zakot chiqaradigan payt kelgan bo'lsa, haligi qarzdorni chaqiradida qo'liga zakotini beradi. Mana endi do'ppisini osmonga irg'itib, Allohga hamdlar aytib uzib olishni o'rniga haligi qarzdor haqdordan zakotini olib turib, nima deydi? Sizdan ham zaril joyi bor-da, hoji aka deydi. O'zi do'ppini osmonga irg'itib, Allohga hamd aytib, shap olib turib, mana oldim zakotingizni, menga o'tdi. Sizdan faloncha qarzim bor, mana oling, qutuldim deyishni o'rniga sizdan ham zarurroq joyi bor-da deydi. Demak, bu odamning o'zi asli qarzini uzishga niyati yo'q. O'zi shu paytgacha nimaga qarzini uzolmay yuribdi ekan? Demak, niyati yo'q edi ekanda, shuning uchun Alloh unga nima qilmayapti? Qarzini uzishga yordam bermayapti. Qarzni dunyoda ham salbiy oqibatlari bor, oxiratda ham. Mana dunyodagi bir salbiy oqibatlari. Birinchidan, ruhiy, psixologik bosim ostida bo'ladi. Chunki qarzdor insonni xotirjamligi bo'lmaydi, qalbida xavotiri bo'ladi, g'am tashvishi bosib turadi. Umar ibn Xattob aytganlaridek, "Iyyakum vad-dayn." Qarzdan ehtiyot bo'linglar. Fa innahu hammun bil-layl va mazallatun bin-nahar. Qarzdan ehtiyot bo'linglar. Chunki u tunda g'am, kunduzi esa xorlik. Domla qarzni yomon narsaligini hammamiz bilamiz-u. Nima keragi bor buncha gapirishdi degan fikr kelsa kimnidir kallasiga savol kelgan bo'lsa, aytamizki, biz bu darslarimizda yoshlarni nazarda tutyapmiz. Boshidan issiq sovuq o'tgan yosh kattalarni emas, yosh bolalarni, yoshlarimizni qarzga bo'lgan munosabati avvalgilarning munosabatidan farqli bo'lib qoldi. Qo'rqmayapti qarz olgani. Ali ibn Abi Talib aytadi, qarz sababli kechasi xotirjam uxlab bo'lmaydi, kunduzi esa tinchlanib bo'lmaydi. Sufyon as-Savriy aytadi, a'zamun nasi hamman al-madyunu. Eng katta g'ami bor odam kim? Qarzdor odam. Demak, birodarlar, kishi dunyoda qarzdor bo'lar ekan, u erkin hisoblanmaydi. Doim qayg'u bilan yashaydi. O'sha katta qarzga kirib qolgan odamlar shu qarzga kirib qolgunga qadar bo'lgan hayoti zo'r ekanligini shunda biladi. Qachon? Qarzga kirib qolganida. Ijtimoiy muammolari bor. Qarzni o'zi vaqtida to'la olmasangiz, atrofingizdagi odamlar bilan munosabatlaringiz ham buziladi. Dinga ta'siri. Yuqorida mana bir qancha hadislarda o'qidik. Qarzdor odam qarzdor bo'lib qolganda yolg'on gapirishiga to'g'ri keladi. Va'da berib bajara olmaydi, nifoq alomati paydo bo'ladi. Qarzdan qutulaman deb turli gunohlarga qo'l urishga to'g'ri keladi. Rasululloh qarzdan juda ko'p panoh so'rardilar. Sahobalardan biri: "Ya Rasululloh, qarzdan nimcha bunaqa ko'p so'raverasiz panoh?" Payg'ambarimiz aytdilar: "Inna rajula idza g'arima haddatha fakadaba va wa'ada fa akhlafa." Chunki inson qarzdor bo'lib qolsa, yolg'on gapiradi, va'da berib xilof qiladi deganlar. Qarzdor odam oxirat uchun yashamaydi. O'sha qarzini uzish uchun, dunyo uchun yuradi. Ko'chaga chiqsa ham g'am, uyga kirsa ham g'am. Namozda tursa ham xayoli har yerda. Shuning uchun qarz bir kunlik emas, bir umrlik xastalik hisoblanadi. Bu dunyoviy zararlari edi. Yoshlar, eshityapsizlarmi? Sizlarga tegishli bu dars. iPhone 7 oldinglarmi, olmadinglarmi? Ha? Olinglar qarz bo'lib. Orqada qolib ketamizmi axir? 16sini ololmadik bo'pti. Sraz 17siga irg'aylik 15idan. O'sha sizga o'sha narsani nasiyaga, qarzga olishni tavsiya qilayotgan ulfatingizdan uzoqroq yuring. Bir gap bo'lar, aloq deydi. Qandan bo'ladi bir gap? Uyingda moling bormi, qo'ying bormi sotib beradigan nima bor? Oyliging o'zi bir cheklangan bo'lsa, senga nima keragi bor unaqa bir hashammi? Palonchilar, u palonchilar olgan bo'lsa, ular 30 yil, 40 yillik biznesmenlar, ularga bo'laveradi. Ko'rpangga qarab. Endi mana shu qarzni oxiratdagi salbiy oqibatlari. Hatto shahid bo'lgan inson ham o'zini maqom martabasiga yetishdan mana shu qarzi sababli to'xtatib turiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shafoatiga ham monelik qilishi bor bu narsani. Ba'zi ulamolar shahid odam o'zini maqomiga yetishidan qarzi sababli to'xtatib turgan bo'lsa, endi bu yoqdagi odamlar payg'ambarimizning shafoatiga ham mana shu qarzi sababli yetolmay turishi mumkinligini aytishadi. Qarzi bor odamga payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam janoza o'qishdan bosh tortganlar. Sollu ala sohibikum, o'zinglar o'qib ko'ringlar birodaringlarga deb qo'yar edi. Oxiratdagi zararlaridan inson dunyoda qarzini uzmasdan oxiratga ketgan bo'lsa, vafot etgan bo'lsa, u kunda oldi berdi muomalalar pul bilan hal bo'lmaydi. Savoblar bilan, gunohlar bilan hal qilinadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Man mata wa alayhi dinarun aw dirhamun qudiya min hasanatihi laysa thamma dinarun wala dirhamun." Kim bir dinor yoki bir dirham qarzi bo'lgan holda vafot etsa, uni qarzi u yoqda, oxiratda dinor va dirham bo'lmagani uchun hasanotlari bilan to'lanadi. Zaruratsiz qarzdorlikdan ogohlantiryapmiz. Qo'limizda pul bo'ladi, bo'lmaydi, har xil holatda bo'lamiz. Fe'lan qarz olishlikka zarurat tug'ilib qoladi. U boshqa masala. Biz qaytarayotgan qarz hasham uchun, zebi zinat uchun, hoyi havas uchun olinayotgan qarzni aytyapmiz. Zaruratsiz qarzdorlik. G'arb olamini qarasanglar, ularning jamiyati kredit degan narsani ustiga qurilgan. Kreditna istoriya deydi. Odamlar ana shu kredit madaniyati tarqagan yurtlarda keraksiz, kerak emassiz mayda-chuyda narsalarni ham kreditga olishga odatlanib qolgan. Bu tizim, bu sistema kredit tarixiga asoslanadi. Ya'ni odam qancha ko'p qarz olsa va uni yaxshi to'lasa, mavqei, jamiyatdagi mavqei shunchalik yaxshi bo'lib ko'rinaveradi. Lekin baribir o'sha kreditga pul olganlar, kreditni kartasi bo'lganlar doim qarzda bo'ladi. Xo'p, ana shu qarzga bir narsa olish, qarzga bir narsa olib yeyish, qarzga bir narsa olib kiyish, qarzga to'y qilish, Kredit nima bu? Bu inson o'zining ertangi kunini bugun sotib qo'yishi. Kredit yoki qarzga olingan mana shu buyumlar hali toppagan pulini sarflab qo'yishi. Ya'ni inson ertangi kunini, ertangi kuchini, ertangi mehnatini bugungi kun uchun sotib qo'yishi. Siz hali ertangi kun yashaysizmi, yo'qmi, uni sotib qo'ydingiz. Amir al-Mu'minin Umar ibn Xattob roziyallohu anhudan o'g'li bir kuni pul so'radi. Xalifani qo'lida puli yo'q. Xazinachidan so'rab turmaylikmi, keyingi oyligingizni hisobidan? Bo'pti, bor, so'ra dedi. Borib turib xazinachiga aytdi. Otami keyingi oyligini hisobidan, keyingi maoshini hisobidan menga pul berib turasiz ekan dedi. Xazinachi xalifa buyurdi deb shart qildimi? Yo'q. Otangiz keyingi oyligimdan berib tursin debdi-yu, lekin keyingi oyda yashashiga bir kafolat xati yozib bermabdi-da deydi. Bermaydi. Qaytib kelib turib otasiga Amir al-Mu'mininga Umar al-Xattobga bermadi desa, bersa adabini berardim, jazolardim deydi. Mana qanaqa yashash kerak. Bori bilan yashashga odatlanaylik. Bori bilan yashashga odatlanaylik. Orzu havasga berilavermaylik. Bormi oling, yo'qmi kutib turing. Qarzga olib yemang u narsani, qarzga olib kiymang. Zarurat bo'lsa mayli. Qish keldi, ko'mir zarurat, pulingiz yo'q, qarzga olib turing. Uyga tezroq ko'chib kirishingiz kerak, eshik romga pul bo'lmayapti. Qarzga olib turing, zarurat. Lekin bizni olayotgan qarzlarimizni hammasi ham shunaqami? Aksariyat orzu havasmi? Bu qarzni, mana shu kreditni zararlaridan protsent, foizlar. Kreditlarning aksariyati ribo bilan, foizi bilan beriladi. Bu esa ribo, gunoh kabiralardan. Isrofgarchilik, hashamat yana bitta zarari. Kredit olish oson bo'lganligi uchun insonlar qarz olishi oson bo'lganligi uchun imkoniyatidan tashqari sarflashlikka, hashamatga, zarur bo'lmagan narsalarni sotib olishlikka haris bo'ladi. Agar shu qarz olish qiyin bo'lsa, qarzga birov pul bermasa yoki buyum bermasa, sabr qil, majbur yashaydi. Shu yerda bir mulohaza bor. Mana ko'chada mashinada ketyapsiz, ayrim ishxonalarni, ayrim maktablarni oldida haligi nasiya savdo qiladigan odamlar 2 portir, 3 portir bitovo texnikani tushirib qo'yadi. Keyin shu korxonada yoki maktabda ishlayotgan ishchilar chiqadida, nasiya ekan, oyga 1000 so'mdan berib uzib yuboraman ekan deb turib olishadi. Ko'rasizlar, nasiya savdo halol bo'laveradi. Lekin o'sha yerda bir ajoyib narsa, nasiyaga olayotgan odam xuddi bekorga olayotgandaqa olaveradi. Keyin so'rasangiz, shu narsa kerakmi senga desangiz, to'lolmay qolganda aytadi, kerak emas edi ekan deydi. O'tgan safar darsimizni reklama bilan Odam alayhissalom jannatdan chiqib ketganini aytdim-a? Reklamani ishi siz uchun umuman kerak bo'lmagan narsani sizga kerak ekanligiga ishontirish. U siz hayotingiz hayot emas ekanligiga ishontirish reklamani ishi. Otamiz Odam alayhissalomga jannatda hech narsa kerak emas edi. Shayton kelib aytdi: "Robbilar bilasizlarmi, bu daraxtdan nimaga man qildi? Sizlarni ikkalovinglarni farishta bo'lib qolishinglarni xohlamadi. Sizlarni abadiy hayot kechirishinglarni xohlamadi. Sizlarga bitmas tuganmas mulk beradigan daraxtni ko'rsataymi?" dedi. Jannatda Odam alayhissalomga farishta bo'lishda nima keragi bor? Umuman kerak emas. Yemaydi, ichmaydi, erkak ayollik yo'q. Ikkinchisi, abadiy hayot. Shundoq ham jannatda edi. Shunda ham abadiy hayoti bor edi. Uchinchisi nima edi? Bitmas, tuganmas boylik. Qarangda, umuman kerak bo'lmagan narsalarga ishontirdi shayton. Reklamani ishi mana shu. Sizga kerak bo'lmagan narsani kerak ekanligiga ishontiradi. Ha, reklamada foydali narsalar ham bor. Lekin aksari yine qaranglarda, tinimsiz moncha protsent kredit kartasini oling deb turib, banklarda tinmasdan kredit kartasini reklama qilib o'ladi. Avval aytganimizdek, o'sha nasiyaga, kreditga olayotgan buyumi odam savol berish kerak o'ziga. Shu narsa menga hozir zarurmi? Haqiqatan ham kerakmi? Yo'q, unaqa savolni bermaydi. Qarzni, kreditni zararlaridan Daromadni katta qismi qarzini to'lashga sarf bo'lib turadi, o'zini moliyaviy erkinligini yo'qotadi. Shuning uchun g'arbda odam ishsiz qolsa, hamma narsasini yo'qotib qo'yish xavfi bor. Chunki bank mashinasini ham, uyini ham, boshqa narsasini ham shunday tortib qo'yadi. O'shuning uchun ishdan haydaldimi, ko'chada qoldi degani. Tuppa-tuzuk odam ishdan chiqsa, daromad manbaidan ajralsa bo'ldi, ko'chada qoladi. Birodarlar, naqd pulga yashash bilan qarzga, nasiga yashashning farqi bor. Shariy holati, naqd pulga yashasangiz, shubhangiz yo'q, ribodan uzoqsiz, barakangiz bor. Nasiyaga, qarzga yashasangiz, ribo xatari bor, baraka yo'q. Moliyaviy holat. Naqd bo'lsa, boringizni sarflaysiz. Moliyaviy barqarorlik bor. Nasiyaga yashasangiz, topmagan pulingizni sarflaysiz. Ruhiy holati. Naqd xotirjamlik, osoyishtalik, stressni yo'qligi, tinch uyqu. Nasiya qarzchi, doim tashvish, stress, xotirjamlik yo'qolishi. Sarf-xarajat. Naqd pulni sarflasangiz, tejab ishlatasiz. Imkonga qarab ishlatasiz. Nasiyaga, qarzga, kreditga sarflasangiz-chi, isrofga moyillik bo'ladi. Imkoniyatdan tashqari sarflashlar bo'ladi. Nasiyaga olsa, xuddi bekarga olayotgandek olaveradi qo'rqmasdan. Erkinlik. Naqd shaxsiy va moliyaviy erkinlik degani, nasiya degani shaxsiy va moliyaviy bog'liqlik degani. Birodarlar, naqd pulga kun kechirish insonni qanoatli qiladi, tejamkor qiladi. Allohga tavakkul qiluvchilardan bo'lishni o'rgatadi. Allohga tavakkul qilib yashashni o'rgatadi. Bu esa ayni dinimiz targ'ib qilgan turmush tarzi. Shariatimiz bizdan talab qilgan hayot tarzi ayni mana shu. Rozi bo'lib, boringga qanoat qilib yasha degani. Qarzdan qutulish duosi bor. Abu Dovuddan keltiriladi bu hadis. Bir kuni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidga kirsalar, Abu Umoma Bohili roziyallohu anhu g'amgin bo'lib boshini quyi qilib o'tiribdi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Umoma, sizga nima bo'ldi? Mana shu holatda ko'p ko'ryapman sizni masjidda. Namozdan tashqari vaqtda." "Ya Rasululloh, g'amlarim ko'p, qarzlarim ko'p" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Men sizga bir duo o'rgataymi? Agar uni aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ketkazadi, qarzlaringizni to'laydi." Payg'ambarimiz aytdilar: "Ertalab, kechqurun shunday deng: Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min g'alabati dayni va qahri rijal." Parvardigor, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va dangasalikdan panoh tilayman. Baxillik va qo'rqoqlikdan panoh tilayman. Qarzning g'olib kelishidan va odamlarning zulmidan panoh tilayman. Abu Umoma roziyallohu anhu aytadiki, men shunday qildim, Alloh g'amlarimni ketkizdi va qarzlarimni to'ladi. Biz ham shu duoni yozib olamiz qog'ozga, yodlab olamiz, 3 kun, 4 kun, 5 kun o'qiymiz, keyin to'xtatib qo'yamiz. 3 marta, 4 marta qilgan, u yoq bu yoqda qarasa yo'q. Ey, siz 2 marta o'qib qo'ysangizlar problema hal bo'lib qolmaydi. Siz ana shu payg'ambarimizning so'ziga iymoningiz komil bo'lib, mana shu ishni davomiy qilasiz. Alloh iltifot qilsa, xohlasa, ini ijobat qilib qarzlaringizni uzadi. Imom Buxoriy va Muslimda Oysha roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda aytiladi, payg'ambarimiz aytar ekanlar: "Parvardigor, men sendan qabr azobidan panoh tilayman, Masih Dajjal fitnasidan panoh tilayman, hayot va mamot fitnasidan panoh tilayman. Ey Allohim, men sendan gunohdan va qarzdan panoh tilayman." Qarzga bee'tibor bo'lgan birodarim, qarz olishni rejalashtirib turgan birodarim, zaruratsiz qarz olmoqchi bo'lib turgan birodarim, kuniga rozi bo'lmasdan kattaroq yeyman, kattaroq ichaman, riskovat qilmasam bo'lib ketmayman ekan deb qarzga kirmoqchi bo'lib turgan birodarim, bilib qo'y. Avvalambor bu ishingdan Alloh rozi bo'lmaydi. Shuni o'zi seni qarzdan qaytarish kerak. Qarz seni xotirjamligingni, vaqtingni, sog'ligingni, asabingni, tinchligingni, halovatingni olib qo'yadi. Qarz seni boshingni egib qo'yadi. Boshqalarga muhtoj qilib qo'yadi. Qarz seni xorlikka, zulmga duchor qiladi. Shuning uchun zaruratsiz qarz olishdan uzoq bo'l. Haqiqiy ehtiyojlaringni aniqlab ol. O'zingni imkoniyating doirasida sarf qilishga odatlan. Halol rizq topishlikka, isrofdan saqlanishga harakat qil. Qarzga shoshilma. Orzu havaslarni tiyib, sabr qanoat bilan yashashga intil. Qarzdan saqlan. Imkoning yo'qmi? Qarzga botib restoranda katta to'y qilma. Chunki to'yni ertasi ham bor. Esingdan chiqmasin, qarz o'g'il bolani ishini orqaga tortadi. O'g'il bolani shijoatini, g'ayratini so'ndiradi. Alloh azza va jalla kuniga rozi bo'lib yashashlikka hammamizga tavfiq bersin. Taqdir qilgan rizqiga ko'nib rozi bo'lib yashayotgan bandalardan bo'lishimizga, yashashimizga Alloh taolo o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Parvardigor bizni haloling bilan haromdan behojat qil, fazli karaming bilan o'zingdan boshqalarga muhtoj qilmagin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.